o'qituvchi o'quvchini sal urishib baqirsa ota onasini yetaklab kelishiga fikringiz hozir bunday holatlar juda yam uchrayapti mani fikrim ijobiy <laughs> nima uchun chunki ota onalar boshqa payt maktabga kelishmayapti juda bo'lmasa shunday vaqtda kelishsa biz ulardan maqsadli foydalanishimiz kerak ana endi bu joyda esa men o'qituvchilarga taklifim imkon bo'lsa psixologiyadagi neйролинgvisтическая программирование ya'ni neyrolingvistik dasturlash degan bir yo'nalish bor shuni o'rganib olishingizni judayam xohlagan bo'lar edim baqirib kelgan ota onani qanday qilib tinchlantirib unga o'sha sinfxonasidagi bo'layotgan vaziyat va bolani o'zgarishlarini chiroyli qilib fidedback ya'ni qayta aloqani tanqidni chiroyli qilib bera olib so'ngra maqsadli ulardan foydalanib o'sha vaqtdan foydalanib olish imkoniyatini tavsiya qilgan bo'lar edim shunday ekan men bolalarga tavsiyam ota onalaringizni maktabga ko'proq olib kelishga harakat qiling chunki ota onalar maktabni qayerda ekanligini hattoki nechinchi sinfda farzandi o'qiyotganini hattoki yodlaridan ko'tarib qo'yishgan sizda ham shunday tanishlar bormi farzandi nechinchi sinfda o'qiyotganini yoki qaysi maktabda o'qiyotganini hali hanuz bilmaydigan bu videoni ularga jo'natib qo'ying